Assalomu alaykum, qadrli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aka-ukalar. Xudo xolasa, sifati ideal bo'lgan mana bundagi sutga to'ygan buqalar to'plaganmiz. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Katta Qurama qishlog'ida, aka, mana qarang. Voy, mashalloh. Xudo xolasa, bu yoqda, aka, to'rtta ko'chat, puli yengillaridan. Xudo xolasa, batafsil ma'lumotini Nurmuhammad akamizni o'zlaridan olamiz. Akalar, xudo xola bizdan chiroyli обзор inshaalloh. Videoni oxirigacha ko'ring, aka, siz uchun manfaatli bo'ladi inshaalloh. Ketkazgan vaqtingizga achinmaysiz. Nurmuhammad aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Sog'liq yaxshimi? Yaxshimi? Charchamang. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hammalaringga. To'xtating, to'xtating. Ayting. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Haftani yangi kuni hammaga muborak bo'lsin. Hafta davomida hammaga omad, baxt keltiraversin. Inshaalloh. Akalar, bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Imkon boricha mollarni sifatiga qaraganda arzon narxda chiqarishga harakat qilamiz. Otangizga Har rahmat. doimgidek kichkinagina bitta iltimosimiz. Mana kanal olganda, sotganda kerak bo'ladi. Bittadan laykni bosib, подписка bo'lib, do'sti birodarlarga tarqatib turinglar. Akalar, mana kanal kimgadir manfaatlari tegib qoladi. Shu ma'noda. Otangizga rahmat. Xo'p, qadrli obunachilar, qo'ldan kelgancha обзор ni qilib beramiz. Qaysi tarafdan boshlaymiz, Nurmuhammad aka? Mana shu mayda tarafdan Xo'p, boshlaymiz. Yoshlardan, akalar, mana, xudo Yoshlari, xolasa, qarang. Xudo xolasa, mana 2 oylik, 3 oylik atrofida. 2 oylik, 3 oylik, aka. Shved, qarang birinchisiga. Qo'y 92 chiqyapti, 90 ga olsin. 90 ga, akalar. 90. Nechta qo'yamiz birinchisiga? Ikkita qo'yamiz. Ikkita, akalar, ikkinchisiga ham, xudo xolasa, qarang. Mana shved Shved. deganlarga Stakan tuyoq, aka. 90 dan. Mana tuyoqlarni ham qarang, Voy, hammasi oq tuyoq. mashalloh, aka. Olib Orqa baraka ko'rinishlarini. topadigan. Ikkalasini bir joyga ma'nodan 25 millionga xayr kamini qilib yetkazdirib beramiz. 12,5 million so'mdan. Ha. Tanlab olishga plusi ham bor, minusi ham bor. Доставка si qayergacha? Dastlabki vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Bo'ldi, tushunarli. Tog'dagi kelishamiz. Ma'qul. Xo'p, qadrli obunachilar, 25 million so'mga 12,5 million so'mdan chiroyli kami xayr bor. Доставка si vodiy bo'ylab бесплатно, akalar. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Davom etamiz. Keyingisi, aka, mana qarang. 96 chiqdi bo'ylari. Qorasini so'rang, aka, ulamizga. Ko'vish qaytarib turgan joyidan, aka, qarang. Voy, mashalloh, Saqchi orqa ko'rishlari og'zida. mana. Yo'q qismlari. Ikkalasiniga ham. Bunisi shved, akalar. Bunisi shved. Nechi chiqdi buni bo'yi, Nurmuhammad aka? 94 chiqdi. 94. Ikkalasini bir joyga oldim degan akalaring. Voy, ikkalasini ham yeyishlari Voy, zo'r. mashalloh. 27 million so'm xayr kamini qilib yetkazdirib beraman. 27 million so'mga. Ha. Voy, 13 mashalloh, million 500 akalar. ming so'mdan. 96 ga 94 chiqdi bo'ylari. Akalar, 13 million 500 ming so'mdan 27 million so'mga, xudo xohlasa, vodiy bo'ylab доставка larni yetkazib berishadi inshaalloh. Telefon qilasiz. Telefon qilgan odamda, xudo xolasa, ishini bitiraman. Murod Otangizga rahmat. desin. Voy, Kelishtirib mashalloh, aka, beramiz. mana uni qarang. Voy, mashalloh. Simentalar gibridmi bu? Biri ikki chiqyapti. Yo, bu Ya, Greenfordmi? Greenford. Greenford, akalar. Greenfordni 100 Voy, talasi. mashalloh. Mana qarang. Og'asi Mana, akalar. mana jonivor. Mana qarang. Haqiqatdan pachka holatda, aka, sutga to'ygan variantda. Yeyishi ham udorda. Mana qarang. Yegan narsadan umuman qo'rqma deydi-yu. Albatta. Haqiqatdan, aka, stakan tuyoq, tuyoqlari ham уже, molni orqa korpusi ham, qarang, aka. Просто Voy, mashalloh, nimadir borda уже. Bu uyda o'zimiz boqib turgan mol. Uydagi mol, ha? Ha, shu yerda. Voy, mashalloh, qarang. Xudo Haqiqatdan baraka topadi. Baraka topadigan joy, akalar. Mana uni o'zini oldim degan akalarga 22 million so'mga vodiy bo'ylab yetkazdirib beraman. Greenford o'zini, ha? Ha, Greenford. 22 million so'mga. Bo'ylari nechiga beramiz buni? Bo'yi 1.2 chiqyapti, birga olishsin. 1 2 chiqadi, 1 metrga olaverasizlar, qadrli obunachilar. Plyusga olishaversin. 22 million so'mga vodiy bo'ylab, ha? Vodiy bo'ylab xayr kamini Voy, qilib mashalloh, akalar, yana bitta pachkasida mana. Bu simentalar gibrid bo'lsa kerak endi. Yo'q, bu toza sement. Toza semental, ha? Qonuni haligisini Tekshirib, zotini tekshirib olishaveradi, ha? Zotini garantiyasi o'zim. Oq bosh. Mana oq tumshuq, qarang. Shoxlari kuydirilgan. Kuydirilgan variant. Mana qarang, moldagi uzunligiga, sifatiga, Mol- качество siga, gaz qismiga, oldin o'nganlariga, Xudo xohlasa, tuyoqlari stakan tuyoq, aka. 4 oy, 5 oydan o'tdi. Mana. Xudo xohlasa, yeb ichishi. Voy, Hamma yo'q mashalloh. joyida. Mana uni olsin. Bo'ylarini nechiga beramiz buni? Biri 10 ga olsin. Biri 10 ga, biri 10 ga. Hozir o'lchab yuboraman. Bu orqa kar. Voy, mashalloh, Hamma qarang. yo'q zo'rda. Buni akalar Biri 10 ga bu. Boylab qo'y. Biri 10 ga, akalar, qarang. Toza semental, bexijolat tekshirib olaverasizlar. Xotirjam tekshirib olishaveradi. Bo'ylarini biri 10 ga dedingizmi? Dedim endi, hozir taxmin aytdim. Lekin biri 8 ekan. Biri 8. Bo'yiga tortishmang, sifatiga tortishing, aka. Yelka qismini Bo'yiga qarang. tortishmaymiz, xudo xohlasa. Voy, mashalloh, sutga to'ygan variantida, akalar. Xo'p, bo'yini 1.5 ga ham beraveramiz, aka. 1.5 ga ham beraveramiz, 1.5 plyus. Aslida biri 10 chiqyapti, biri 8 ga olishsin. Biri 8 ga. Ana O'lchab olishaveradi. Hijolat qilib qolmayman. Xo'p, narxi qanday qo'yamiz aka? Narxi buni 30 million, 35 million demaymiz. Aha. Ha, mana ko'rasan oldim degan akalarga 29 million so'mga xayr kamini qilib yetkazdirib beraman. 29 million so'mga. 29 million. Dastlabkamiz Vodiy bo'ylab yetkazdirib beraman. Voy, 29 mashalloh. millionga oldim degan akalarga Toshkentga yetkazdirib beraman. Voy, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, 29 million so'mga oldim degan aka ukalarimizga poytaxtgacha chiroyli yetkazib berishadi akalar. Vodiy bo'ylab yana Vodiyga chiroyli kam xayr xayri bor. kamini qilib beramiz lekin. Voy, mashalloh aka, qarang. Bitta Greenford bilan bitta Simmentalni bosib boradigan joy. Ikkalasini ham qarang. Orqa korpuslari pachka holatda. Sifat качество si ham zo'r aka. Keyingisiga akalar davom etamiz. Ola порода ishqibozlariga aka. Mana qarang. Voy, joning sog' bo'lgur. Jonivor, jicha videomiz cho'ziladi ama. Qarang, qadrli obunachilar. Haqiqatdan molmisan mol akalar mana. Hamma yo'q kelishgan. Voy, joning sog' bo'lgur. Mana. Orqa korpuslari ham aka yaxshi holatda. Tuyoq qismlariga ham alohida e'tibor berib qo'yasiz. Bir plyus chiqyapti. 1 plyus bo'yi, ha? Birga olishsin. 1 metrga. Qara, mana bir. 1. Bu yoqqa o'taylik. Ikki. 2. Akalar, mana qarang orqalarini. Voy, joning sog'. 2 bir. Mana 3. Shved 3. Keyingi Mana shved to'rt. 4. Mana 5. 5 yana shved akalar. 5 tasi bittami? 5 tasi aka. Ekranda ko'rib turgan 5 tangiz qarang. Voy, mashalloh. Nechta bo'ylari aka uni? O'lchatmayaptimi? Bir 10 aka. 1.10. 1 plyusdan 1.10 gacha. Ha, bir plyusdan 1.10 gacha. Xo'p, chiroyli qilib narxini aka qani. Mana Muhrdus kanali obunachilari uchun aka. mana Hech tortishmadim endi 5 tasini. Beshtasini bir joyga oldim degan obunachilarga 17 million so'mdan xayr kamini qilib beraman. Vodiy bo'ylab dastlabkilarni qilib Vodiy berasiz. bo'ylab dastlabkasini qilib beraman. 17 million so'mdan. 17 million so'mdan. Voy, mashalloh akalar qarang. Nima deyapti? 17 million so'mdan pachka bo'qachalar aka. Mana uni bitta molimni sotdim. Chiroyli qilib ala qilaman desam, olishsin. Yana muhrini uzidan chiqyapman, laykni bosib komment yozdim. Chiroyli xayr kamini qilib yetkazdirib beraman. Barakasini bersin. Olsin. Akalar, 5 tasini bir joyga akalar 17 million so'mdan qarang. Ola порода, shved aka qolgani 5 4 tasi. Mana qarang. Orqa korpuslari ham pachka holatda. Akalar, arzon bo'ldi haqiqatdan. Sifatiga aka baho berib qo'yasiz o'zingiz aka. Ularni uzunligi ham hamma yo'q joyida, Mana Jonivor. akalar, qarang. Haqiqatdan arzon bo'ldi aka. Sifatiga nisbatan arzon bo'ldi. Telefon qilasiz, chiroyli qilib kam xayrini qilib berishadi. 5 tasini bir joyga olgan aka ukalarimizga dastlabkasini qayergacha qilib berasiz aka? Agar beshalasini bir joyga oldim desa 17 million so'mdan Toshkentga yetkazdirib beraman. Toshkentgacha. Ha? Akalar, aytilgan summadan Toshkentgacha yetkazib berishadi inshaalloh. Vodiy bo'ylab yana chiroyli, серьезный kami xayrni qilib berishadi. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqib olasiz akalar, bexijolat kami xayri bor. Bexayr ishni o'zi yo'q. Va biz davom etamiz akalar. Yana pastga holatdagi shved buqachamizga yuzlanamiz. Qarang. Palasalarga alohida e'tibor berib qo'yasiz aka. Oq tumshuq, oq quloq mana. Orqa korpuslari ham aka, qarang, pachka haqiqatdan. Jonivor bilgan biladi aka buni o'zini. Mana toza Qirg'izistonlik. Toza, ha? Garantiyasini beraveraman, tangiz yo'q xijolati. Mana uni o'zini oldim degan akalarga 22 million so'mga xayr kamini qilib beraman. O'zini 22 O'zini. million so'mga. Voy, masha, qoch bitta ko'rsataychi. Mana qadrli obunachilar, qarang. Haqiqatan toza Qirg'izistonlik ekan, bexijolat eshitib bo'lar ekansiz. Mana. Voy, joning sog'. Haqiqatan molni sifati zo'r aka. 22 million so'mga chiroyli kami xayr bor. Telefon qilasiz aka. Nurmuhammad akamiz o'zlari ishingizni bitirishadi inshaalloh qo'ldan kelgancha aka. Bexayr ishni o'zi yo'q. Bu aytilayotgan narxlar savdo uchun aka. Keyingisiga cho'rningizdan so'ragan aka ukalarimizga qarang. Mana 1.14 ekan. 1.14 molni qarang holatini. Voy, joning sog' yur. Bu ham toza Qirg'izistonniki. Bu ham Qirg'izistondan kelgan qadrli obunachilar. Mana qarang. Mol uzunligini ko'ring. Стойка ni qarang aka. Molni kesimiga alohida e'tibor, gaz qismidagi tuyoq qismi ekan tuyoq aka. Hamma Mana yo'q qarang. kelishgan. Voy, Olib mashalloh baraka aka. topadi. Orqa korpuslarini ham ko'ring. Mana Mana uni pachka holatda haqiqatdan. Xudo xohlasa oldim degan akalarga mana jonivor o'ta yuvosh ham. Mana qarang. Qarang, peshatlari ham bor aka, o'zi qarang orqasida. Xo'p, bir o'zini 25 demaymiz. chiroyli qilib men obunachilarimga aka Siz obunachilaringizni 24 million so'mga xayr kamini qilib beraman. 24 million so'mga akalar qarang. Ana shu narxdan Toshkentgacha ketaveradi, ha? 24 million so'mga Toshkentga yetkazib beraman. Voy, mashalloh akalar, bitta haydangda o'rtaga. Tortingda o'rtaga, mana qarang. Qadrli obunachilar, haqiqatdan sifatiga nisbatan arzon bo'ldi. 24 million katta mol beryapti deyishingiz ham mumkin, lekin sifatda farqi bor aka. 1.45 li hashaki molni olgandan ko'ra aka mana bunday zotga buqalar tavsiya qilamiz. Bularga haqiqatdan katta mol berishini Mana. biz ham bilamiz. Buni haligi siz obunachilaringiz hali yosh bolalar ko'rmaydi-da, katta odam ko'radi. Lekin 25 million so'mlik mol o'shanda qotadi. Qotadi, ha? Bu O'smaydi. Xudo xohlasa kamida 70 millionlik mol bo'ladi-da. 70 Lekin million, qarang. buni sababini Voy, qilish mashalloh. kerak. Uni tashlab qo'ysa haligi bo'lmaydi. Hech narsa o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi-da. Albatta. Yeb ichidan qismasi Akalar- kerak. Mana qarang. Lakatsamiz tashlab beramiz. Bexijolat kelib tevasini ko'raman degan akalarga tevasini kelib ko'rishaversin. Серьезно, Buni aka, qarang. yeb ichishiga Voy, garantiyasini beramiz bir hafta. Bir haftaga sinab olishaveradi. Akalar, sinov o'tgan, uyda sinovdan o'tgan, yana bir hafta kafolatini ham berishyapti. 24 million so'mga ketaveradi, ha? Toshkentgacha. Toshkentga yetkazib beraman. Vodiy bo'ylab yana chiroyli qilib kamxayni qilib berasiz. Vodiy bo'lib xayr kami bor. Bo'ldi. Qadrli obunachilar, xudo xolasa, mana shu yerdagi aka mollarni qo'ldan kelgancha обзор ni qilib berdik. Haqiqatdan molni tushunadigan akalarimiz ko'rganda bilishadi, bilmaganlarga eslatma bo'ldi. Bu yoqda o'sha boshida ko'rsatganingizdek puli yengillari, bu yoqda Greenford, Simmental, российский уже почти 50%, bu yoq shved aka, qarang. Narxi sifatiga nisbatan arzon bo'ldi akalar. Bexijolat aloqa chiqurasizlar. 2026-yil 3-avgust haftaning dushanba kuni akalar Namangan, To'raqo'rg'on, Katta Qurama qishlog'ida o'sha Nurmuhammad akamiz xonadonlarida olingan видеосъёмка. Xato kamchiliklar bo'lsa aka, ming bor uzr so'raymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.